kamerami bu? Akamiz bilan urushib ketamiz deb turdim. Ismi nima olasiz? Nima deysiz? Bunday xalq uchun ham jon kuydirsa bo'ladi-ku. Mashhur og'am bugun yaxshigina pul bilan tushib ketadi deyman. Endi nima deydi? Kayfiyatni ko'taring ekan. Shu o'yiningizni o'ynamay qo'yaveraylik, shuni olib borib tashlab qo'ying, pulini beraylik. Sizlar nima deb o'ylaysizlar, hurmatli tomoshabinlar? Amerika Qo'shma Shtatlarini bayrog'idagi yulduzlar nimalarni anglatadi? O'zi eng yaxshi ko'rgan taomingiz qaysi? Yaxshi ko'ramiz. Bepul poyezdka qilamiz aka siz bilan. O'zi manzilga bepul yetkazib, syomkani, to'g'risi, toqat yo'qna narsalarga. o'zingni bilib ishingni qil. O'rtoqlar, yer sharida eng katta okean qaysi? Kommentariyaga yozib qoldiring siz ham. Menga kayfiyat ko'tarilmasa kerak, jigarim. Gap yo'q. Puldan muammo yo'q aka. Lekin yuring o'zim. O'zbekiston terma jamoasi ilk bor Osiyo kubogiga nechinchi yil ishtirok etish uchun chiqqan? O'rinib qolgan. To'g'ri Sho'raxon. To'g'ri. Gap yo'q. Taksida yurib soqqa qiladiganlarim Real taksini mijozlari bo'ladi. Assalomu alaykum. Voy, loyihamiz shunaqa ommalashyapti. Farg'ona chaqiruvdinglar, keldik. Mana bu soqani bugun sizlar bilan Real taksi mijozlari bilan o'ynaymiz. Savollarimiz qiyin bo'lmaydi, faqat bilimdonlar pul topadi. 50 ming so'mdan boshlab u yog'i chegarasiz soqani bosaveramiz. Real taksi kompaniyasi Navruz Magripov bir kuni taksida biz boshladik. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ochkis kelmaydi. Sentr zamon. Aka, yaxshimisiz? Salomatmisiz? Tinchmisiz? Xudoga shukr aka. Qayerga yuramiz aka? Nimaga? Muhayyoga yuramiz. Ussalomonga. Matalka Ussaloman. Xo'p bo'ladi. Aka, mani ismim Navruzbek. Kamerami bu? Ha, aka Real taksi kompaniyasini bir kuni taksida loyihasiga tushdingiz, omadli mijoz sifatida. Bepul poyezdka qilamiz aka siz bilan. O'zi manzilga bepul yetkazib, syomkani, to'g'risi, toqat yo'qna narsalarga shoshilib turibman. O'zi sizni ham kutilmaydi, issiqda to'g'risi hali qo'rinib qolgan. Kelishingiz ham qiyin bo'lib ketdi. Mashdan chiqib olaylik-da. Aka ismingizni so'ramabman. Ismim nima olasiz? Ismimning ahamiyati bor. Xo'p, aka bir kuni, aka meni ismim Navruz aka. Rahmat. Best aka. Yaxshi bolaga o'xshadingiz. Aka, xullas bizni loyihamiz bir kuni taksida loyihasi. Manzilgacha savol beraman. Har bitta savolga 50 ming so'm, u yog'i 2x ta o'sib ketaveradi. Misol 100 ming, 200 ming, 400 ming, 800 ming bo'lib ketaveradi. Savollarimiz juda ham oddiy, variantlari bilan beramiz aka. Agar rozi bo'lsangiz bepul poyezdka va savollar bilan ketaveramiz Best aka. Men shu o'yiningizni o'ynamay qo'yaveraylik, shuni olib borib tashlab qo'ying, pulini beraylik. Aka, savollar juda ham oddiy bo'ladi, lekin variantlari ham bor. Faqat bittasini tamin tanlasangiz ham yutib olsangiz. Qo'yasiz keyin bu video syomkani qo'yasiz. Shu Real taksi kompaniyasini bir kuni taksida loyihasini ijtimoiy tarmoqlariga mana hozir kuzatuvchilarimiz ko'rib turishibdi. Hozir onlayn ko'rib turishibdimi hammasi? Onlayn emas, albatta bu montaj qilib, chiroyli qilib joylaymiz aka. Savollar endi nima deydi? Kayfiyatni ko'taring aka. Haligi hamma narsani jiddiy qabul qilmang. Syomkalarda tushib yuravermayman, o'shanga birinchi noqulay bo'lyapti. To'g'risi birinchi marta bunaqa. Aka, o'qiganmisiz? Ha, san'atlar o'qigan. Yoshlarga motivatsiya bo'lishi mumkin. Mana o'qish qanchalik odamga manfaat keltirish, foyda keltirishini siz orqali bilib olishimiz mumkin-da aka. Nima deysiz? Bunday xalq uchun ham jon kuydirsa bo'ladi-ku. Hali qaling bitta urini ko'raylik-chi. Omma o'xshamasa bo'ldi gap yo'q. Joylamay qo'yaveramiz o'sha. Kelishdi Best aka. Best aka o'zingiz nima ish qilasiz? Men o'zi o'sha universitetda ishlayman, tutor bo'lib ishlayman. Ana, o'zi ma'lum edi. Xo'p, Best aka sizga qanaqa savollar beray? Tarixdan beraymi, sportdan beraymi, taomlardan beraymi? Farqi yo'q, endi beraverasiz. Bir chekkani qo'ldan kelsa javob beramiz. Qo'ldan kelmasa endi to'g'ri tushunasiz. Aha. Xo'p, o'zi tayyor ham ba'zidan to'g'risi o'zi bunaqa narsaga. Bir kuni taksida loyihasi Farg'ona shahri Bekzod aka universitetda tutor bo'lib ishlaydilar. Hop, tayyor bo'lsangiz birinchi savolni taqdim etaman. Hurmatli bilimdonlar, sizlar ham diqqat qilinglar. Amerika Qo'shma Shtatlarini bayrog'idagi yulduzlar nimalarni anglatadi? Variantlarni beraymi, to'g'ri javobni bilasizmi? Amerika bayrog'idagi yulduzlar, menimcha adashmasam, o'sha Amerikadagi shtatlarda bildirsa kerak. Amerika Qo'shma Shtatlari o'sha 52 ta yulduzdan iborat bo'lishi kerak. Menimcha adashmasam, agar to'g'rimi noto'g'rini bilmadim, bu yerda taxmin. Menimcha shunday bo'lsa kerak.
o'zingni bilib ishingni qil. 1 2 3 4 5. Beksa aka, birinchi savolning javobi Egal. to'g'ri. Olqishlar. Men sizlarga nima degandim? Taksida turishingiz ham bo'larkanda. Bilimdonlar diqqat qilinglar. Real Taxi'ning bu loyihasida shunday yo'lda manzilga ketgunga qadar million pul topish mumkin. Beksa aka, mana sal kayfiyatingiz ko'tarildimi aka? Yaxshi, qani ikkinchisiga o'taylik, shunga qarab. 50 mingga kayfiyat ko'tarilmasa kerak, jigarim. Gap yo'q. Hop, endi esa navbatdagi savolga o'tamiz. Beksa aka, diqqat, keyingi savol geografiyaga oid bo'ladi. Yer sharida eng katta okean qaysi okean? Variant beraymi yo bilasiz? Variant so'rasam o'zi 3 ta 4 ta okean bo'lsa kerak. O'sha 3 ta 4 ta okeanni aytasiz-da. Eslashingiz uchun balki aytishim ham kerakdir balki. Mayli. Bu unaqami variantni har doim aytasizmi yo bitta imkon? Har doim. Mayli. Har doim. Xo'p, buni juda ko'p odam biladi, bilmaganlar ham bo'lishi mumkin. Yer yuzidagi eng katta okean nomini variantlar ichidan toping. Menimcha, adashmasam, Shimoliy Muz okeani bo'lsa kerak. Agar adashmayotgan bo'lsam. Do'stimga qo'ng'iroq xizmatidan foydalanishingiz mumkin. Meni maqsadim sizni yutishingiz, sizni manzilga bepul va ko'proq bilimingiz orqali ko'proq pul topishingiz tarafdoriman aka. Shuning uchun bitta variantni qolasizmi, do'stimga qo'ng'iroqdan foydalanib ko'rasizmi? Siz nima deysiz endi? Imkoniyatlardan hammasidan foydalangan yaxshi. Mana do'stimga bir qo'ng'iroq ko'raman-da. Hop. Do'stingiz ham sizga o'xshagan bilimdon bo'lishi kerak-da. Do'stim shu tarixchi o'zi. Hamkasb. O'rtoqlar, yer sharida eng katta okean qaysi? Kommentariyaga yozib qoldiring siz ham. Assalomu alaykum. Omadli taksi loyihasiga tushib qoldim. Menga shunaqa savol bo'lib qoldi. To'g'risi hozir esimga kelmayapti. Opa, dunyodagi eng katta okean. Variantlarni aytishimiz mumkin. Tinch okean, a? Rahmat opanglar. Tinch okean ekan. Xo'p. Menga misol bir so'z bilan aytganda, men choy damlaydigan jimman deydi, farqi yo'q. Bitta yakuniy javobni endi aytishingiz kerak. Do'stimga qo'ng'iroq imkoniyatidan foydalanib qo'ydingiz. Tinch okeanda qolamiz. Menimcha malakali ustozlar adashmasa kerak. O'zim ham shunday deb o'yladim, chekkilanish bor edi, to'g'risi. Demak, yer yuzidagi eng katta okean bu Tinch okean. to'g'ri. Gap yo'q. Bir kilo taksida. Bekstaki Bundan qiyinroq savol beraman shekilli. Puldan muammo yo'q aka. Sekin olasan. Hoppa Bekstaki. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Aka, endi yana savol beraman. Hadi hech bo'lmaydi. 2x ga o'ynayapmiz. Endi hozir yana topsam endi 200 ming beraman. 200 ming ber. Manzilgacha aka bemalol. Umringiz qoldirsangiz bo'lar ekan, tez sizga chiqib turaman. Qolganlar ham o'ynasin jon aka. Xo'p, Beksa aka, tayyormisiz? Tayyorman. Qani, omadingiz bor ekan, sizga qizilga ham to'xtayapman. Xo'p, biroz qiyinroq savol bo'ladi. Sportga qanaqasiz? Bo'laveradimi? O'zbekiston terma jamoasi ilk bor Osiyo kubogiga nechinchi yil ishtirok etish uchun chiqqan? A 1996, B 1992, C 2000-yil, D 1994-yil. To'g'risi bu savolingizga javob, aniq javobni bilmayman. Taxmin qilishga harakat qilaman. Variantlaringiz ichida hammasi 90, 94, 96, 92 edi. 2000 o'ziga chaqirib turibdi-da, boshqacharoq bo'lib turibdi-da, shu 2000 keyin yo'q. Siz aniq javob bilmayman. lekin yuqorida yaxshi g'oya berdingiz. Yaxshi g'oya berdingiz Beksa aka. Ya'ni variantlarning ichidan ikkita variantni olib tashlash degan imkoniyat. Keyingi songa shunaqa berasizmi? Yo'q, hozir shunaqa qilib ko'ramiz. Hozirmi?
ikkitasini olib tashlaymiz aka. Zo'r g'oya berdingiz. Xo'p, demak, men ikkita variantni olib tashlayman. Shuni e'tiborga olish kerak. Bu yerda mijoz manfaati rol o'ynayapti. Demak, A variant bilan B variantni olib tashladim. Ya'ni 1996 va 1992 yillar variantini olib tashladim. Shunda sizlar tanlov uchun siz o'zingiz aytgan 2000-yil va 1994-yil ikkita variant qoldi. Bunaqa imkoniyatni hech kimga bermaganmiz. 2000-yilda xonadonlar bor edi, barali. Nima? O'g'ilga gapiradi. 2000da olamiz. Chunki 94-yilda menimcha O'ylab ko'ramiz aka. Manzilga ham kelishimizga deyarli 30 soniya qoldi. O'ylab ko'ring. Bo'lsa ikkilantiryapsiz shu. O'zbekiston futbol terma jamoasi ilk marotaba Osiyo chempionatiga nechanchi yil chiqqan? 2000-yilmi yoki 1994-yilmi? 2000-yilda boramiz. Manzilga ham mana keldik. Ashka? Hop bo'ladi, aka. Hop bo'ladi. Demak, hurmatli aziz yurtdoshlar, O'zbekiston futbol terma jamoasi ilk marotaba Osiyo kubogiga nechinchi yil chiqqan? 2000-yilda bo'ldi. Javob noto'g'ri. Bestaga xush kelibsiz. Faqat bitta iltimosimiz bor. O'zingiz pulingizdan berib Yo'q. Bepul payskari hisobiga biz mijozlarimizni iltimos qilyapmiz. Bir kuni taksida loyihasini Instagram sahifasiga obuna bo'lib qo'ysangiz juda ham xursand bo'lardim. Ulab qo'ydim. Sizga kattakon rahmat Best aka. Xush kelibsiz. Salomat bo'ling. Rahmat katta. Akamiz bilan urushib ketamiz deb turdim. Lekin unda bo'lmadi. Biz davom etamiz. Keyingi mijoz bilan bog'lanib ko'ramiz. Savolinglar bo'lsa, mana shu mijozlarimizga berishimiz mumkin-ku. Shu savolinglar bo'lsa, kommentariy yozib qoldiringlar. Albatta bu savollarni biz mijozlarimizga ham berishimiz mumkin. Biroz endi jentlmenlik ko'rsatib, yuklarini o'zim kelamiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Real taksi kompaniyasi bir kuni taksida loyihasi. Meni ismim Navruzbek. Imkon bo'lsa eshikni boshqatdan yopib qo'yamiz. Kattaroq yopib ko'ring. Mashhuraxon, xush kelibsiz. Bir kuni taksida loyihasini hech kuzatdingizmi, kuzatmadingizmi? Ora-orada ko'rib qolaman. Ko'rib olasizmi? Boringizga shukr. Shartlarni tushuntirib o'taman. Siz uchun bepul poyezdka taqdim etilgan. Qolaversa yo'l davomida Кто хочет стать миллионером degan loyiha bo'lardi-da, yoshligimizda ko'rganmiz. Xuddi shunaqa loyiha savollar varianti bilan taqdim etiladi. Birinchi savolni to'g'ri javob topsangiz 50 ming, bu yog'iga 2x ta o'ynaveramiz. Ya'ni 100 ming, 200 ming, 400 ming, 800 ming ketaveradi, chegara yo'q. Xo'p, ismingizni takrorlab olasiz? Mashhuraxon, deyapsiz. Birinchi qayerga boramiz? Tojmahalga. Farg'ona shahar Tojmahal. Xo'p, bo'ladi. O'z Namangandanmisiz? Juda ham soz. Xush kelibsiz Farg'onaga. Xo'p, savollarimiz, mavzulari juda ham ko'p. Opam deymi, singlim deymi? Yoshim 30 da. Kichkina qizman, 2007-yil. Xo'p, bo'ladi singlim. Xo'p, savollar fandan bo'lsinmi, taomlardan bo'lsinmi, tarixdan bo'lsinmi, sportdan bo'lsinmi, farqi yo'q desangiz har xil beraman. Menga taomlardan bo'lsa, Taomlardan. Mayli. Bo'lmasam taomlardan beramiz-da. O'zingizga eng yaxshi ko'rgan taomingiz qaysi? osh yaxshi ko'raman. Osh yaxshi ko'raman. Juda ham soz. Diqqat savol. Lag'mon qaysi uslubdagi taomga kiradi? A. Turk taomi, B. Xitoy Uyg'ur taomi, C. O'zbek taomi, D. Kavkaz taomi. Uyg'ur
Do'stimga qo'ng'iroq imkoniyati ham bor. Yo o'zim variantimda qolaman. Keyingi savollarda ishlataman. Siz keyingi savollarda ham ishlatishingiz mumkin. O'zim variantini qo'yib beray. Demak, lag'mon qaysi uslubdagi taomga kiradi desangiz, Xitoy Uyg'ur taomiga kiradi demoqchisiz. Va birinchi javob to'g'ri. Xo'sh, demak, birinchi savolni to'g'ri javob uchun va'da qilingan 50 ming so'm pul mukofoti. Yana taomlardan beraymi shunda? Ha? Sizga taomlardan bo'lsa yaxshi ekanda. Sushi haqida bilasiz? Sushi qaysi mamlakatning milliy taomi hisoblanadi? A. Xitoy, B. Koreya, C. Yaponiya, D. Tailand. Do'stimga qo'ng'iroq imkoniyati ham bor, esingizda tursin. Foydalanamiz. Foydalanamizmi? Kimga qo'ng'iroq qilmoqchisiz? Kursdoshimga. Kursdoshimga. Xo'p bo'ladi. Bu sushini ko'proq yeydimi? Ha. Gramga qo'yaymi? O'zingizga qulay bo'lsa bo'ldi. Allo. Allo. Mahinur qayersan? Yaxshi, bitta savol bor-da. Variantlarni aytaman. Aha, o'qib bering. Mayli. Xo'p, ismlar nima? Mahinur. Mohinur, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Royal Taxi kompaniyasi bir kuni taksida loyihasi omadli mijoz sifatida dugonangiz tushib qoldi. Hozir sizni javobingiz bilan pul mukofotini yutib olishlari mumkin. Savol taom haqida. Sushi degan taomni bilasiz. Siz ma'lumotlarga qaraganda ko'proq iste'mol qilar ekansiz. Sushi qaysi mamlakatning milliy taomi hisoblanadi? A. Xitoy. Yaponiyaniki. Xo'p bo'ladi. Mashhuraxon, do'stingiz variantda qolasizmi yo boshqa variantdan tanlaysizmi? Yo'q, xolam o'zim qaytarib yuboraman, Mahinur. Xo'p. Demak, sushi Yaponiyaning milliy taomi demoqchisiz. Ha? Shundaymi? Va javob to'g'ri. Mashhuraxon bugun yaxshigina pul bilan tushib ketadimi deyman. Uyga pul bilan qaytarganman deng. O'sha. Xo'sh, va'da qilingan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Qo'lda bo'lsin. Yana taomlar haqida beraymi savol? Bu Mashhuraxon. Kayfiyatingiz qalay? Loyihamiz haqida fikrlaringiz? So'rakan, men o'zim ham Royal Taxi'da ishlaganman, dispetcher bo'lib. Aha. Men xabarim yo'q, lekin bunaqa loyiha Mhm. bo'lgan. Diqqat qiling, navbatdagi savol. 5 barmoq qaysi xalqning milliy taomi hisoblanadi? Tayyormisiz? Aha. Bilasiz, variant beryapman. A. Jonajon yurtimiz O'zbekiston. B. Qardosh millat Tojikiston. C. Qozog'iston. D. Qirg'iziston. Qirg'izistonniki. Men o'zimda ham o'sha javob bor edi, prosta variantdan mumkin bor. 5 barmoq oxirgi marta qachon yegansiz? 2 haftami bo'ldi? Rostini? Ha. Xo'sh. Demak, 5 barmoq Qirg'izistonniki. Qirg'iziston Respublikasining milliy taomi hisoblanadi. Sizlar nima deb o'ylaysizlar, hurmatli tomoshabinlar? Men 5 barmoq ancha bo'pti yemaganimga. Javob noto'g'ri. Axir 5 barmoq Qozog'istonning milliy taomi edi-ku, Mashhuraxon. Qozog'iston. Mayli. O'zingiz ham qaysi taomlarni pishirib turasiz? Men ko'p ovqat pishirmayman, so'zni desam. Mehmonxonada bo'lganimiz uchun zakaz qilib yeymiz. Ha, buyurtma Agar qilib. o'zimga qo'ysa, hamma taomni pishiraman, ko'proq osh yaxshi ko'raman, o'shani pishiramiz. Juda ham soz. Xo'p bo'ladi. Xo'p, umuman olib qaraganda, bepul poyezdkani hisobiga biz mijozlarimizga iltimos qilyapmiz. Bir kuni taksida loyihasini Instagram sahifasiga obuna bo'lsangiz, juda ham xursand bo'lardik. Royal Taxi o'zi yaxshimi, servislari? Ha, men faqat 1187 ga telefon qilaman taksiga. Chaqirishingizga sabab nima? Men o'zim ishlaganman. Ha, o'zingiz ishlaganingiz uchun. Menga yoqadi.
Tezroq keladi. Bonuslarimiz bor. Mashhuraxon, sizga katta rahmat. Rahmat sizga. Oq yo'l uydagilarga Real Taxi kompaniyasi nomidan salom aytib qo'yasiz. Rahmat sizga. Yuklaringiz ozod bo'lsin. Ha, bugun mijozlarimiz o'zlariga yetarli ham bepul poyezdka, ham pullarni yutib olishdi. Azizlar, sizlar ham o'zingizlar shahriylarda mana shunaqangi taksiga chiqmoqchi bo'lsalaring, 1187 Real Taxini bemalol buyurtma qilsalaring bo'ladi. Ha, kommentariyaga yozib qoldiring, keyin safar qayerda biz tasvirga olaylik, siz bizni navbatdagi mijozimiz bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Bir kuni taksida Navruz Magripov Real Taxi kompaniyasi. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha omad hammaga.